Yaponcha suv bilan davolash. Yaponiya odamlari boshqa millat vakillariga nisbatan uzoqroq hayot kechiradilar. Buning sababi esa juda oddiy ekan. Ular oddiy suvni to'g'ri iste'mol qilish uzoq umr ko'rishga sabab bo'la oladi deb hisoblashar ekan. Xo'sh, Yaponiyada juda mashhur bo'lgan bu suv ichish usuli qanday usul ekan? Bu suv ichish usuli juda ham oddiy usul bo'lib, buning uchun ertalab turganingizdan darhol suv ichishingiz kifoya ekan. Suv 100% ko'plab kasalliklarga davo hisoblanar ekan. Yaponiya tibbiyot birlashmasi vakillarining ta'kidlashicha, har kuni ertalab suv ichish inson organizmiga juda ham shifobaxsh ta'sirga ega ekan. Shu jumladan ertalab suv iste'mol qilish bosh og'rig'i, meningit, epilepsiya, yurak kasalliklari, gastrit, qandli diabet, ko'z kasalliklari, artrit, tuberkulyoz, qusish, ich ketish, ich qotish, quloq, burun, tomoq kasalliklariga, ayollar jinsiy organlari kasalliklariga davo ekanligi ma'lum qilindi. Birinchi, suv bilan davolashning yaponcha usuli. Ertalab uyg'onganingizdan tishlarimizni tozalamasdan 4 stakan 200 ml dan toza suv ichish tavsiya qilinadi. Undan keyin tishlar tozalanadi va 45 daqiqagacha taom iste'mol qilinmaydi. 45 daqiqa o'tgach nonushta qilasiz. Nonushta qilib bo'lgach 2 soatgacha hech narsa tanovul ham qilmaysiz va suyuqlik ichmaysiz. Ikkinchi, tushlik, kechki ovqat iste'mol qilganingizdan 15 daqiqadan keyin 1 stakan suv ichasiz va undan keyin 2 soat oralig'ida hech nima tanovul ham qilmaysiz, suyuqlik ham ichmaysiz. Darvoqe, siz ertalabdan 4 stakan suvni icha olmasligingiz mumkin albatta. Shuning uchun ham kam miqdorda suv ichib, asta-sekinlik bilan uni oshirib borishingizni tavsiya qilamiz va natijada 4 stakangacha yetkazishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, nima uchun ertalab suv ichilishi kerak degan savol sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, unda eshiting. Inson uyqudan uyg'onganida qon quyuqlashgan holatda bo'lar ekan. Shuning uchun ertalab och qoringa suv ichishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz uxlashdan oldin buterbrod, sendvich iste'mol qilgan bo'lsangiz yoki qahva ichgan bo'lsangiz, qon tarkibi juda ham quyuqlashish holatiga ega bo'lar ekan. Kofe, choy, bular juda samarali sidik haydovchi ta'sirlarga ega vositalar hisoblanadi. Bu degani buyraklarimiz orqali tanadan yanada ko'proq miqdorda suv chiqib ketadi deganidir. Bu jarayonlarning uzluksiz davom etishi natijasida esa inson organizmida surunkali suvning yetishmasligi, qon quyuqlashib qolishi va yo'g'on ichaklar kasalliklari kelib chiqar ekan. Shu sababdan ham ertalab suv iste'mol qilinsa, bu qon tarkibini normallashtirib va keyingi suv yoki taom tanovul qilguncha qadar bir me'yorda ishlab turishda xizmat qilar ekan. Ertalab och qoringa suv ichilganda oshqozonda suv 10-15 daqiqa turadi. Undan keyin oshqozon va ichaklar birikkan darvoza ochilib, suv yo'g'on ichakka o'tadi va so'riladi. Shundan keyin tunda quyuqlashib qolgan qon quyuqlashmagan holatga keladi va oshqozon shirasi ham sekin asta ajrala boshlaydi. 1 stakan suv iste'mol qilish bu birinchi bo'lib buyrak usti bezlarining normal gormon ishlab chiqarilishini ta'minlaydi. Bu esa organizmning suvsizlanishiga yo'l qo'ymaydi. Kundalik stresslarga inson organizmini tayyorlab, kun davomida organizmni normal ishlashini ta'minlaydi. Quyida sizlarga ayrim kasalliklarda suv bilan davolash
davomiyligini aytib o'tamiz. Yuqori qon bosimda 30 kun, gastritda 10 kun, qandli diabet 30 kun davomida, qabziyat 10 kun davomida, artritda dastlab 3 kun, birinchi haftadan keyin har kuni iste'mol qilinadi. Rak kasalligida 180 kun davomida davom qilinadi. Bu usul bilan davolashda avvaliga sidi ko'p ajralishi kuzatiladi, ammo buning hech qanday organizmga yomon ta'siri yo'q. Agarda siz keyinchalik ham suv ichish muolajasini davom qildirsangiz, sog'lom hayot tarzini saqlab qolgan bo'lasiz. Shu o'rinda yana bir eng muhim ma'lumotni aytib o'tishni unutibmiz. Bu videomizda ko'rib, demak, choy yoki kofe ichmasdan faqat suv ichishimiz kerak ekan degan xulosaga kelish ham mutlaqo noto'g'ri. Xitoy va yaponiyaliklar ovqat paytida muzday suv emas, issiq choy yoki kofe ichishadi. Bularda bu odat tusiga aylangan. Ovqat bilan sovuq ichimliklar iste'mol qilinishi ovqatning assimilyatsiyasiga, ya'ni parchalanish jarayonining sekinlashiga sabab bo'ladi va natijada organizmda yog'lar to'planishiga olib keladi.